aristokratlar shouga start kunini e'lon qilishimiz kerak edi. Voy! Ketdi bo'lmasa! Bir, ikki, uch, to'rt, besh, beshta oppoq jentra startga tayyor. Aristokratlar shouga esa 7 aprel kuni start beramiz. Hurmatli podpisichilarim, sizlar tayyor turinglar. Mana shu videoga like qo'yib, kommentida xohlagancha do'stingizlarni belgilab, xohlagancha do'stingizlarga jo'natib tashlang. Negaki, bosh sovrinimiz 5ta jentra bilan 5ta oilani xursandchiligiga Ramazon oyida sizlar bilan birgalikda sherik bo'lamiz. Hurmatli homiylar, kim o'zini Instagram va Telegram sahifalarini biz bilan birgalikda rivojlantirmoqchi bo'lsa, mana shu raqamlarga qo'ng'iroq qiling va eng oxirgi joylarni band qiling. Garant 200 ming, kutilayotgan natija 300 ming. Xudo xolasi birgalikda 5ta jentra bilan banglatamiz. Esingizdan chiqmasin, 7 aprel start o'rtoq. Hammaga omad.